Nima deganini bilasizmi? Sen kimsan o'zi? O, chorinda. Bu aqllilik qilayotgan kim o'zi? Men gapirdim. Qayerdan kelgan bo'lsang, yo'qol o'sha yerga. Sizlar kim bo'ldingiz? Mana bu yig'inimiz bosh mavzusi. U bilan qanchalik yaqin bo'lgansiz? Shu tomi ketgan bilanmi? Bilasizlar, mana ichki ishlar xodimlari deganda asosan ko'chada forma kiyib yuradigan xodimlarimizni tushunadi xalqimiz. Lekin parda ortida ham bir hayot bor-da, chunki o'sha fuqarolik kiyimida yurib, ko'zga ko'rinmasdan ishlaydigan, kechani kecha demasdan, kunduzni kunduz demasdan jinoyatchilarning orqasidan yuradigan bizning tezkor vakillarimiz bor. Bularni to'g'ri biz ommaviy axborot vositalarida yuzini ochib ko'rsata olmaymiz, ulardan qahramon sifatida namoyon qila olmaymiz, lekin mana shu serial orqali tomoshabinga yetkazib berilgan. Bundan tashqari serialda rol o'ynagan aktyor va aktrisalarimiz maxsus tayyorgarlikdan o'tishdi. O'sha tasvirga olish jarayoni boshlanguncha. Chunki bilasiz, mana qurol ishlatish tartibi bor. O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunga asosan biz asosan o'sha vaziyat taqozo qilsa qurol qo'llash huquqiga egamiz. Mana shu tartiblarni, quroldan foydalanish biz o'sha maxsus xodimlarimiz o'rgatishdi ularga. To'g'risi ularga boshda juda qiyinchilik tug'di. Sababi bilasizmi, tasvirga olish jarayonlari juda ham qiyin bo'lgan lokatsiyalarda bo'lgan. Chunki tashlandiq joylarda qotillik yuz bergan, boshqa-boshqa. Aktyor va aktrisalarimizga biroz qiyinchilik tug'dirdi. Ular o'sha tezkor vakil sifatida o'zlarini bir ko'rishdi-da o'sha serial orqali. Mana bugun ichki ishlar xodimlari va ichki ishlar xodimlarining oila a'zolariga aynan bu serialimiz premyera bo'lyapti, katta premyera bo'lyapti. Menimcha tomoshabinga yoqadi. Tomoshabinga yoqadi. Albatta, tomoshabin bizga baho beradi. Это фильм о настоящих героях. Для меня важно было показать зрителю, кто есть герой на самом деле. Сейчас мы живем в таком времени, когда молодежь видит героев Человека-паука, Бэтмена. Для меня это не герои, это их герои, это американские герои. А для меня настоящие герои – это наши сотрудники органов внутренних дел. Фильм про них, про сотрудников, оперов. Я, когда был поглощен полностью сценарием, я удивился, насколько опасна и сложна их работа. Я еще больше влюбился в работу сценария. Кстати, мы работали совместно со Сроном Талиповым, замечательный сценарист. Вот, и мы почти год потратили на разработку сценария. Для меня важно, чтобы зритель понял тех самых героев, про которых мы сделали фильм, потому что о них нигде не рассказывается, о них не пишется в газетах. Пишется, но очень мало, и они незаметны. Незаметные стражи, они охраняют наш город. И вот благодаря им они меня вдохновили, и мы сделали этот проект. Зритель получит максимальное удовольствие, потому что это сериал, 10-серийный художественный фильм. Men rolim filmdagi mayor Usmonov degan personaj. Bu personaj o'zini hayot yo'li bilan birgalikda kasb yo'lini ham goh tarozini teng pallasida ushlashga harakat qiladi, lekin bir unisi bosib qoladi, bir bunisi bosib qoladi. Shunga qaramasdan uydagi nimalarini, uydagi shaxsiy hayotini ishga, ishidagi mashaqqatni uyiga tashimaydigan shunaqa bir personaj. Nasib etsa tomoshabin telekanallar orqali filmni to'liq ko'rgandan keyin baribir uni to'liq yaxlit bahosi keyin yuzaga chiqadi. Asl bahoni tomoshabin beradi. Biz har qancha ijodiy kadr ortidagi mashaqqatlar haqida, qiyinchiliklar, qishni sovuqlar haqida gapirganimiz bilan film men xohlardim tomoshabinni qalbiga kirib borsin avvalo.
Qazi, bu ishni kimga topshirishadi? Yaramaga topshirsa kerak. Hozir tushdan yarim o'ynab turibman. Ha, o'ynab bo'lgandan keyin o'zingga qaytarib berishing chiqmasin. Mening qahramonim katta leytenant Lola Maqsudova operna rolini ijro etdi. Albatta, film syomkalardan oldin tayyorgarlik ko'rdik, chunki bu siz iloji yo'q. Mashg'ulotlarga bordik, otishma bo'yicha mashg'ulotlarga bordim, urush bo'yicha mashg'ulotlarga qatnashdim. Va nima desa bo'ladi, juda ham ko'p lokatsiyalarimiz, syomkamiz ko'cha lokatsiyalarda bo'ldi, sovuqda. Juda ham qiynaldik, lekin menimcha harakat qilib nimalarnidir uddaladim. Yana ham tomoshabinimiz buni ko'rib, o'zi baholaydi va biz qo'ldan kelgancha aktrisa sifatida harakat qildik, aynan mana shu ichki ishlar xodimlarining hayotini ko'rsatishga. Hayoti rostini aytaman, juda ham og'ir, juda ham qiyin. Biz buni hatto bilmagan edik, uni ichiga kirmasimizdan. Lekin harakat qildik shuni ko'rsatishga va juda ham xohlardimki, yurtdoshlarimizga filmimiz manzur bo'lsa. Chunki bu filmni tagida katta mehnat yotibdi. Tezkor yuqish. Chaqirishyapti. Mana xohingiz. Hatto o'zimga ham buni bildirmayman. Qaytgandek, tumanda stab tuzilibdi. U yerga ham borishimiz kerak. Xullas, oila boshlig'i Jamol Anvarovich Rasulov, Osiyo ko'klam tog'lari xolding bosh direktori. Uni akasi Komil Rasulov bilan birga olishgan. Lekin hozirda Komil Rasulov oddigina ta'sischi. Xoldingga hech qanday aloqasi yo'q. O'zini xususiy klinikasi bor. Bunda tashqari Rasulovlar sog'liqni saqlash va farmatsevtika sohasida bir nechta tashkilotda ulushga ham ega ekanlar. Muqaddam sudlanmagan, ish faoliyati hammasi toza. Jamol Rasulovning xotini Shahnoza Rasulova. İlker Muharrem bu işleyen, hazır değil kızı. Müjdeyem yapsa yolda işte. Oğlu, başlangıç sınıf okuyuşsa. Maktabda devam ediyorsa. Al o ki. Ve nihayet, bir yaşı değil çakılak. Kızca, o oğlu hep getirgen. Hodisasida qanday bo'lgan? Hodisa joyidan olingan fotosuratlar. Filmni bosh qahramonlari, asosiy qahramonlari o'sha bizni tinchligimizni haligi qo'riqlovchilari, ichki ishlar xodimlari, tezkor jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari. Men bu filmda jinoyat qidiruv bo'limi boshlig'i podpolkovnik Kurinov rolini o'ynaganman. Endi men shunaqa yondashdimki, bu rolga u misolchim o'sha podpolkovnik darajasiga, boshliq darajasiga kelishga qadar juda ham ko'p jinoyatlarni ochgan. Hozirda qo'limizda hech qanday dalil ashyo, hattoki barmoq izlari ham mavjud emas. Faqat jinoyatchilarning 4 kishi bo'lganligi hamda oyoq kiyimining izlari mavjud. Shuning uchun jinoyatchilar qochib o'tmaslaridan zudlik bilan guruhlarga bo'linib, jinoyatchilarni qo'lga olishimiz lozim. Qodirov, eshitaman. Jinoyat qidiruv ishlariga sen boshchilik qilasan. Usmon, eshitaman. Chaqaloqni qidirish bilan sen shug'ullanasan. Barcha bo'linmalarga xabarnoma yuboring. Ular senga yordam berishadi. Hech narsa ko'zdan qochirilmasin. Hodisa joyi bo'yicha 600 metr radiusidagi
barcha kuzatuv kameralarini sinchkovlik bilan tekshirdi. Film umumiy qilib oladigan bo'lsa 3 yil muddat ketdi. Sababli sifatli filmlarga hozir bu hech kimga sir emas, tez bo'ladigan narsa emas. Sababi bu uni ustiga 10 qismli har bir seriyasi 45 daqiqadan bo'lgan badiiy kriminal kinoserial. Shu sababli ozgina vaqt talab qiladi. Har bitta seriyasi umuman hozir ishlanayotgan to'liq metrajli badiiy filmlardan qolishmaydigan sifatli qilib ishlangan. Shu sababli 3 yil mobaynida 1 yil ssenariy ustida ishlash, 2 yil suratga olish jarayonlari, 3 yil quy bastalash, montaj ishlari, dublyaj ishlari bo'lib o'tdi. Film nima deydi tomoshabinlarga? Film eng avvalambor tomoshabinlarga hozir o'sib kelayotgan yoshlarni o'rtasida eng avvalo jinoyatdan qaytaradigan, ijtimoiy foydali mehnat bilan shug'ullanishga undaydigan va yoshlarni, ayniqsa erkaklarimizni vatan himoyasiga otlanish, ya'ni ichki ishlar organlari xodimlari tizimiga xizmatga chorlaydigan film. Menga javoblar kerak. Savollarni o'zing yaxshi bilasan. Narxingiz qancha deyapman? Va nihoyat uchrashdik, kapitan. Lekin aynan nima bo'layotganini o'zim ham tushunmayman. Siz mendan foydalandingiz.